Assalomu alaykum, do'stlar, sog' salomat yuribsizlarmi? Bizda ko'pchilik beradigan savollarga javob beramiz. Tovar olib доставка qildiradigan bo'lsam, to'lovlari qanday bo'ladi deyishadi. Xo'p, endi bundan buyog'iga shu yerda ko'rib turgan tovaringizni qaysi birini olsangiz ham oldindan 50 ming so'm to'lov qilasiz. Biz sizga BTS pochta orqali chiqarib olamiz. Albatta, доставка pulli bo'ladi. Xo'p, 50 ming to'lov qilasiz, qolgan tovarni pulini o'sha pochta ofisiga berib olib ketaverasizlar. Qaysi bir tovarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, hamma tovarlarimizdan bor. O'sha ko'pchilik kutgan, qiziqqan 3 ta karnay 5 xil muzika, 6 ta karnay 8 xil muzikali воздушный signallarimiz ham bor. Undan keyin свисток originallari ham bor. Buni ikki xil varianti bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar.